Men ham parda tikishni xatolasiz boshlamaganman. 30 yillik ish tajribam davomida 3 ta xatoni sizga gapirib beraman. Birinchi xato o'lchamni shoshilib olish. Shoshilib olish deyilganda biza hali klient bilan mijozimiz bilan gaplashmasdan turib qanaqa karniz o'rnatiladi, etki truba karnizmi, patolochniy karnizmi yoki bagetli karnizmi, shunga qarab turib o'lcham olish kerak bo'ladi. Ikkinchi xato xona, devor rangi, yorug'lik tushishiga e'tibor qaratmasdan turib matoni tanlash. Bu xato eng katta xato desa bo'ladi. Nimaga deganda hamma mehnatingiz pardani ilganingizdan keyin nolga teng bo'ladi. Uchinchi xato mijozga yo'q deya olmaslik. Nimaga deganda ko'pchilik mijozlarimiz kelishadi-da, zalga qilinadigan fasonlarni spalniga qilib berasiz deb turib olishadi. Nimaga deganda teatralka fasonni masalan tanlasa, bu fason spalniga to'g'ri kelmaydi. Shuni siz mijozingizga tushuntira olishingiz kerak. Agar sizda shunday xatoliklar bo'layotgan bo'lsa, demak siz o'svasiz. Parda haqida ko'proq ma'lumotlar kerak bo'lsa, meni sahifamga obuna bo'ling.